Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Jahon chempionati 2022 Fransiya Tunisga mag'lub bo'ldi. Avstraliya Daniyadan ustun kelib 1-8 finalga yo'llanma oldi. Jahon chempionati D guruhi 3-tur uchrashuvlari yakunlanib, Fransiya va Avstraliya nimchorak final bosqichiga yo'llanma oldi. Fransiya muddatdan avval yo'llanma masalasini hal qilib qo'ygani bois, Tunisga qarshi bahsda Didier Deschamps deyarli ikkinchi tarkibga ishonch bildirdi. Uchrashuvning 58-daqiqasida tunisliklar yetakchisi Xazri tomonidan kiritilgan gol yakunda Tunisga g'alaba keltirdi. 1-0. Qayd etish joiz, Griezmannning 90+8-daqiqadagi goli VAR orqali bekor qilindi. Al-Janub stadiumdagi parallel o'yinda esa Avstraliyaning Daniyadan ustun kelgani ikkinchi o'llanmani okeanliklarga olib berdi. Lekinning 60-daqiqadagi goli OFK vakiliga Yevropa jamoasi ustidan g'alabani taqdim etdi. Shu tariqa Fransiya va Avstraliya guruhda 1 va 2 o'rinni egallab 1-8 finalga yo'llanma olishdi. Tunis 3 o'rin, Daniya esa so'nggi o'ringa tushdi. Fransiya nimchorak finalda C guruhida 2 o'rinni egallagan jamoaga qarshi Avstraliya esa C guruhida 1 o'rinni olgan jamoa bilan kuch sinashadi. Jahon chempionati 2022 Argentina Polshani mag'lub etib 1 o'rin bilan play-offga yo'l oldi. Polaklar ham 1-8 finalda. Jahon chempionatida C guruhida so'nggi tur o'yinlari bo'lib o'tdi. Argentina Polshani McAllister va Alvaresning gollari evaziga mag'lubiyatga uchratib 1 o'rin bilan play-offga yo'l oldi. Messi penaltidan foydalana olmadi. Meksika esa Saudi Arabistoni ustidan g'alaba qozonib, ochkolar bo'yicha Polshaga tenglashdi. Ammo polaklar to'plar nisbatiga ko'ra 1-8 finalga yo'llanmani qo'lga kiritishdi. Shu tariqa 1-8 finalda 3 dekabr kuni Argentina D guruhida 2 o'rinni egallagan Avstraliya bilan o'ynasa, 4 dekabrda Polsha o'sha guruh peshqadami Fransiya sinovidan o'tadi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Saudiyaning An-Nasr klubi Ronaldoga 500 million euro va'da qildi. Portugaliyalik hujumchi Cristiano Ronaldo tez orada Saudi Arabistonining An-Nasr klubi bilan shartnoma imzolashi mumkin. Ispaniyaning Marca nashri xabarga ko'ra, shartnoma 2,5 mavsumga mo'ljallangan bo'lib, 37 yoshli futbolchi yiliga 200 million euro yoki umumiy hisobda 500 million euro oladi. Bu miqdorga ish haqidan tashqari reklama daromadlari ham kiradi. 22 noyabr kuni Ronaldo Angliyaning Manchester United klubi bilan shartnomani o'zaro kelishuvga ko'ra bekor qilgan edi. Futbolchi Manchester United safida 3 karra Angliya chempioni, 2 karra Angliya Liga Kubogiga g'olibi bo'lgan. Shuningdek, Ronaldo Real va Juventus sharafini himoya qilib, Ispaniya va Italiya chempioni, Chempionlar Ligasi g'olibi, Portugaliya bilan Yevropa chempioni bo'lgan. Portugaliyalik to'prar hozirda Qatarda o'tkazilayotgan Jahon chempionatida ishtirok etmoqda. U Gana milliy jamoasi darvozasiga gol urib, 5 jahon chempionatida darvozani ishg'ol qilgan 1 futbolchiga aylandi. Fati APL grantlari nishoniga aylandi. Barcelona hujumchisi Ansu Fati faoliyatini Angliya Premier Ligasida davom ettirishi mumkin deya xabar beradi Mundo Deportivo. Qayd etilishicha, futbolchiga Liverpool va Manchester United jiddiy qiziqish bildirmoqda. Mersisariklar uni Manening o'rinbosari sifatida ko'rayotgan bo'lsa, Mankunaliklar Ronaldoning o'rniga Fatini olib kelmoqchi. 20 yoshli forwardning Kataloniyaliklar bilan shartnomasi 2027 yilgacha mo'ljallangan. Uning tovon puli 1 milliard yevro. Benzema Fransiyaga qaytadimi? Real matbuot xizmati javob berdi. Madridning Real klubi matbuot xizmati C nashriga qo'shimcha Karim Benzemaning 2022 yilda Qatarda bo'lib o'tadigan Jahon chempionati uchun Fransiya terma jamoasiga qaytishi mumkinligi haqida fikr bildirdi. Benzemaning Fransiya tarkibiga Jahon chempionatida ishtirok etish uchun qaytishi mumkinligi haqida bizda hech qanday ma'lumot yo'q.
Buni Fransiya futbol federatsiyasidan so'rashingiz kerak deydi Real Madrid matbuot xizmati. 34 yoshli Benzema Jahon chempionati 2022 oldidan terma jamoa mashg'ulotlarida jarohat olgan edi. Fransiyalik futbolchiga chap sonining 4 boshli mushaklari jarohati tashxisi qo'yilgan. Shu sababli u turnirni o'tkazib yubormoqda. Manba Real yana Mbappega qiziqishni boshladi. The Athletic xabariga ko'ra Madridning Real klubi PSG hujumchisi Kylian Mbappega qiziqish bildirmoqda. Bu yozda Mbappe Realga erkin agent sifatida o'tishga yaqin edi, ammo PSG bilan shartnomasini yana 3 mavsumga uzaytirishga qaror qildi. Rad etishdan so'ng ispan klubi fransiyalik futbolchini transfer qilish variantidan voz kechgani va 2024-yilning yozida Manchester City hujumchisi Erling Haalandni sotib olishni maqsad qilgani xabar qilingandi. Mbappe 2018-yilning iyulidan beri PSG'da to'p suradi. Uning shartnomasi 2025-yilning yoziga qadar mo'ljallangan. Hujumchi joriy mavsumda barcha turnirlarda 20 ta o'yinda maydonga tushib, 19 ta gol urdi va 5 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Kamavinga Realdagi rolidan norozi. Real yarim himoyachi Eduardo Kamavinga Madrid klubidagi faoliyati haqida gapirdi. Albatta, har bir uchrashuvda maydonga tushishni xohlardim. Real Madridda vaziyat shunday. Men yaxshi futbolchilar bilan raqobatlashaman. Ular mendan oldinda menga yoqadi deb ayta olmayman, chunki zaxirada o'tirish unchalik yoqimli emas. Futbolchi bo'lsang, har bir o'yinda o'ynashni xohlaysan. Bu zerikarli demoqchi emasman, lekin sabr qilish kerak. Men butun umr bu rolni o'ynashni xohlayman. Mendan oldinda ko'plab futbolchilar borligini tushunishingiz kerak. Men ulardan o'rganishim kerak, keyin mening vaqtim keladi deya futbolchining so'zlarini keltiradi Goal. Joriy mavsumda 20 yoshli yarim himoyachi Ispaniya chempionatida Real safida 14 ta o'yinda maydonga tushdi. Ispaniya chempionatining har bir o'yinida o'rtacha 36 daqiqa maydonda o'tkazdi. Yarim himoyachi 2022-yilda Qatarda bo'lib o'tadigan Jahon chempionatiga Fransiya terma jamoasiga chaqirilgan. Kamavinga Madrid jamoasida 2021-yildan beri o'ynab kelmoqda. Real futbolchining transferi uchun Ringa 40 million euro to'lagan. Barcelona yarim himoyachisi qishda ketmaslikka qaror qilgan. Frankesiya Barcelonada muvaffaqiyat qozonishni istamoqda va bu qishda ketish niyati yo'q. Diario Sport xabariga ko'ra, o'tgan yozda tekin transfer evaziga Kataloniya klubiga kelib qo'shilgan va tarkibga kira olmayotgan yarim himoyachi Barsada muvaffaqiyat qozona olishiga ishonchi komil. U kelasi yozgacha Xavini o'zining qadriga ishontirmoqchi. Kessiye biladiki, unga Barsada boshlang'ich futbolchi bo'lish oson bo'lmaydi. Uning fikricha, klubdagi dastlabki oylar uni moslashga majbur qilgan va xulosa chiqarishga hali erta. Frank Xavi ko'p o'yinlarda uning o'rinbosari sifatida o'ynaganini qadrlaydi. Asiraning bir qancha klublari yarim himoyachi atrofidagi vaziyatni kuzatib borishmoqda. Xususan unga Inter qiziqish bildirmoqda. Kessiye bu qiziqishdan xabardor, ammo qishda Barsani tark etishni istamayapti. 25 yoshli futbolchi joriy mavsumda Barcelona safida barcha turnirlarda 13 ta o'yinda maydonga tushdi va 1 ta gol urdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.